Agar siz yuqoriyli bilimlarda bo'lmasangiz, hozirgi fikrlarim siz uchun emas. Chunki intensiv kurs tashkillashtirilyapti men tomonimda va bu intensiv kurs faqat yuqoriyli bilimlarga ishtirokchilar uchun. Siz yaratuvchi ongi va bunga o'xshash kurslarni yakunlagansiz, lekin oldinga ketolmayapsiz. Qanday qilib o'zingizni bor potensialingizni chiqarishni bilmayapsiz. Yoki karma dasturlarni ichidan chiqib keta olmayapsiz. Turib qolgan joyingizdan oldinga yurib keta olmayapsiz. Yoki ko'tarilgan dasturlarni ichida yechim topolmasdan va sizdagi bor bilimlarni qanday qilib ishlatishni, qo'llashni, optimal yo'lini topolmayapsiz. Yoki sizda baza yetmayapti, yoki material yetmayapti, yuqoriyli bilimlar bo'yicha. Hayotingizning har xil aspektlari bo'yicha sizda yetarlicha kontur yetmayapti. Ya'ni siz masterga ehtiyoj his qilyapsiz. Sizni yo'naltirish uchun, sizni yoningizda turish uchun, sizni perexodlaringizda o'tishingizga yordam berish uchun. Aynan intensiv kurs sizni davomli uyg'onish yo'lingizga olib ketish uchun va sizni chuqur uyg'otish uchun hayotingizning har bir aspektida sizni qo'llab-quvvatlash uchun va sifatli perexodlar uchun intensiv kurs sizga yordam beradi.